Assalomu alaykum, Eldor's kanali obunachilari. 2025-yilda mana shunday chiroyli ferma qilaman va mana shunday mollardan boqaman deganlar uchun hammasiga nasib qilsin, akalar, bittadan layk bosib qo'yasizlar. Andijonlik akalarimiz 840 kvadratga mana shu fermani tomlarini bitirib berishgan ekan. O'ta sifatli, baquvvat konteyner mahsulotlaridan tayyorlab berishgan. 1 kvadrat qanchadan tayyor bo'lgan, qayerlargacha xizmat ko'rsatishadi, shular haqida batafsil ma'lumotni berib o'tamiz. Bittadan layk bosib, поддержка qilib tursalaring, usta akamizdan chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'tamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Charchamayapsizmisiz? Xudo xohlasa, mana shu joyimizga chiroyli qilib bitirib beribsizlar. Qancha bo'ldi, aka, tayyor bo'lganiga? Bir oycha bo'lib qoldi. Bir oycha bo'ldi, a? Tushunarli. 840 kvadrat chiqqan. 840 kvadrat. Razmeri nechiga nechi bo'lgan, aka? 14ga 60. 14ga 60 joyga tayyor bo'lgan. Tushunarli. Konteyner mahsulotdan. Konteyner mahsuloti. Xo'sh, profillari nechiga nechi ishlangan, qalinliklari qanaqa? Bular yettili deyiladi, aka. Buni razmeri 4ga 4 bo'lib chiqadi. Ichlari угонный dan bo'lgan. Shunaqa. Tushunarli, aka. Xizmatlar ichiga nimalar kiradi? Xizmatlar ichida mahsulot, temir mahsulotlari, ish o'rinlari, hamma yoq o'zimizdan. Shu tunuka xizmatlari, hamma yoq ichida o'zimizda bo'ladi. Demak, mahsulotlar, konteyner profillari полный o'zlaringdan bo'ladi va undan tashqari tunuka qotirish xizmatlari ham bor. Ha, tunukani olib beradi, xizmati o'zimizdan, qotirib berish. Tushunarli. Kraskalash xizmati, aka? Ko'pchilik, misol uchun, menga kraskalab bering deyishi ham mumkinda. Aha. Agar kraska deydigan bo'lsa, kraskalargacha qilib beramiz. Endi ko'pchilik shu molxonalarga kraska qilgizmaydi. Agar kraska deydigan bo'lsa, xizmatini qo'shib beradi, qilib beradi. Kraskalasib beramiz. Tushunarli. Hozirgi kunda, aka, nimalarni tomini yopib beryapsizlar aksariyat, ko'proq? Ko'proq, aka, to'yxonalar tomlari, навес lar, склад lar, навес lar tomlari, so'rtak, endi bizda so'kcha, shunaqa narsalar. Teplitsalar, issiqxonalar, keyin stadionlar. Mini futbol maydonlari tomini ham maydonlar yopib berilaveradi. qilaveradi. Shunaqa. Tushunarli, aka. Ko'pchilik zakaz qilishi mumkinda, menga bu ozgina kichkinaroq bo'ladi, kattaroq profildan qilib bering desam, qo'yib beraveramizmi? Farqi yo'q, aka. O'zini xohlagandaqa qilib beraveramiz. O'zimiz seximiz bor. Profillar ham o'zlaringdan chiqadi? Hamma yoq o'zimizdan chiqadi. Shunaqa. Tushunarli. Xo'sh, yana qanday savollar qoldi? Mana shu joyimiz 840 kvadrat dedikmi, aka? Mhm, Bir 840 kvadratini kvadrati. qanchadan bitirib berdingiz? Aka, bu 170 mingdan tushgan. Kvadrati shu tepadagi shifer teplitsasini olib berdi, qotirib berdik ichida. Qotirib berish ichida. Ichida. Uyda egasidan nimalar talab qilinadi ekan? Uyda egasidan hech narsa, shu oziq ovqat qilib berdi. Bo'ldi, suv, shunaqalarni qilib berdi. Keyin shu olib berdi teplitsasini, xizmat ichiga qotirib berdik. Tushunarli. Uzoq joydan bo'ladigan bo'lsa, yotoq joy, oziq ovqatini qilib beradi, полный elektrod, bolgarka tosh mahsulotlari hammasi Hamma o'zlaridan bo'ladi. o'zimizdan. Shunaqa. Tushunarli. Xo'sh, aka, eng kichkina kvadrat necha kvadratgacha borib qo'yaverasiz? Farqi yo'q. Farqi yo'q, a? 12 viloyatga, aka, o'zimiz hamma yo'g'imizda joyimiz bor. Qanday razmer bo'lsa, qilib beraveramiz. Kichkina, katta, uni farqi yo'q. O'zbekistonni 12 ta viloyatiga Viloyatga borib, chiroyli qilinaveradi. qilib xizmat qilib beraverasizlar. Shunaqa. Eng arzon qanchadan boshlanadi? Aka, 130 mingdan boshlanadi. Bu yog'i ketaveradi, 250 minggacha, 300 minggacha boradi. 130 mingdan 250 ming, 300 mingga to'g'ri Ha, shunaqa. bemalol yopib beraverasizlar. Aha. Tushunarli. O'zbekiston 12 ta viloyatiga narxlar qo'shiladimi yo bir xil narxda ketadimi? Yo'q, unaqa ja qo'shilmaydi. Shu xizmatlarda endi ozgina shu 1-2 so'm farq qiladi, xolos. Unaqa ko'p ham farq qilmaydi. Ko'p farq qilmaydi, a? Yo'q. Tushunarli. Necha metrgacha без ustun yopib beraverasizlar? 30 metrgacha o'zimiz yopganimiz bor. Aha, 30 metrgacha yopgansizlar. To'yxona qilganmiz. Shunaqa. Tushunarli. Demak, to'yxonalar tomlarini ham bemalol yopib beraverasizlar. Без ustun yopib beramiz. Tushunarli, akalar, ko'rishlar mumkin. Tevada havo aylanadigan joylar bilan bo'lgan ekan, a bu? Ha, shu orasini havo aylanadigan ikki tomondan 60 qilib joy qilib qo'yganmiz. Shunaqa. Tushunarli, akalar, o'ta go'zal holatda chiqqan ekan. Aka, mana shu joyimiz necha kun mobaynida bitgan? 15 kun u yog'i bu yog'i bitdi. 15 kunda bitdi. Bitkizdik. Tushunarli, 15 kunda bitirib beribdi. Obunachilarimiz zakaz qilinsa, misol uchun, 100 kvadrat, 150, 200 kvadrat joyim bor desa, necha kunda borib qilib beramiz? Endi joyiga qarab, eng katta joylar bo'lsa, bir oygacha qilgan joylarimiz ham bo'lgan. Endi katta ishlarda ular. Shunaqa. Xudo xohlasa, nimalar ko'p? Ha. Brigadalar ko'p, borib xizmat qilib Brigadalar beramiz. bor, o'zimizni ishchilarimiz, o'zimiz ham usta qilib, bitkazib chiqarib beramiz. Tushunarli. Zakaz beryap turganda zakalat tashlab beriladi va borib qilib berilgandan keyin pul beriladimi? Qanday Yo'q, bo'ladi? Aka, biz договор bo'lgandan keyin, договор da shunaqa bizni mahsulot tushgandan keyin 70%, 80% pulini beriladi. Shundan keyin boshlanadi. Tushunarli. Demak, Mahsulotni olib borgandan keyin 70-80% pulni beradi, qolganini bitgandan keyin beraveradi. Ustalar tushadi, ustalar tushgandan keyin закладка shu pulini beradi, 70%, 80% ish boshlanadi, qolgani davomida bitkazgandan keyin beraveradi. Tushunarli. Demak, quruq joy bo'lsa ham bemalol mana навес qilib beraverasizlar. O'zlaring ustun chiqarib, Shu chiroyli qilib. Mijozda qanday anaqasiga bog'liq, qilib beraveramiz, farqi yo'q. Tushunarli. Adashmasak, ma'lumotlar qolib ketmadi. Bu profil навес lardan tashqari yana nima qilamiz dedingiz, aka? So'rtaklar, mini stadionlar, issiqxonalar, yana склад lar tepasi katta katta Hozir навес lar. So'rtak degani o'zimizda uzumtok, valish deyiladi, valish, akalar. Shunaqa. Ko'pchilik tushunmasligi mumkin, o'shani aytib qo'yamiz. Xudo xohlasa, bizni kanaldan chiqqanlar uchun narxini arzonroq qilib, chiroyli qilib xizmat qilib berasiz, aka. Xudo xohlasa. Tushunarli. Adashmasak, ma'lumotlar qolib ketmadi. Yo'q, bo'ldi. Kimda qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, akamiz telefon raqamlarini ekran pastiga yozib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqib, xudo xohlasa, bizni kanaldan chiqqanlar uchun chiroyli narxlarda xizmat qilishib, narxlarni ham arzonroq qilib berishadi. Aka, ma'lumotlar uchun rahmat. Rahmat, aka. Charchamang. Ho'p. Xudo xohlasa, qo'limizdan kelgancha ma'lumotni berib o'tdi degan umiddamiz. O'sha aytib o'tilgandek ma'lumotlar qolib ketsa, ekran pastidagi telefon raqamlariga aloqaga chiqib, bemalol to'liq batafsil ma'lumot olishlaring mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Videomiz foydali bo'lsa, bittada layk bosib, mana shunday chiroyli molxona firma qildiraman degan do'stlaringga, qadrdonlaringga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar.